Joriy yilning 7 may sanasida davlatimiz rahbari tomonidan tibbiyot tizimiga aloqador katta kengaytirilgan videoselektor yig'ilishi o'tkazildi. Bu videoselektor yig'ilishida, demak, tibbiyotda dolzarb 90 kunlik, demak, o'zgarishlarni belgilab berdilar. Bular o'ziga beshta maqsad hamda 19 ta vazifani olib, o'sha tibbiyot muassasalarini shu, demak, rangidan, ularni yoritilishidan, ya'ni shu bemorlarga yoki qabulga keladiganlarga ro'yxatxonada yaratiladigan sharoit, bemorlarni qarindoshlari, yaqinlari uchun kutish zallarini tashkil qilish, qolaversa, ijtimoiy himoyaga muhtoj yoki nogironligi bo'lgan bemorlarimiz uchun tibbiyot muassasalarida belgilangan tartib asosida sharoit yaratish hamda ularga ham oddiy aholi qatori imkoniyatlarga ega bo'lish uchun, demak, bir qancha topshiriqlarni berdilar. Ana bugungi kunda viloyatimizda 251 ta davolash profilaktika muassasasi faoliyat yuritayotgan bo'lsa ham, birlamchi tizimimizda, ya'ni qishloq joylardagi mahalla tibbiyot punktlari, oilaviy poliklinikalarimiz, oilaviy shifokorlik punktlari, qolaversa, tuman, shahar tibbiyot birlashmalari, markaziy kasalxonalar va viloyatdagi davolash profilaktika muassasalarida davlatimiz rahbarini topshiriqlariga ko'ra tibbiyotdagi 90 kunlik o'zgarishlar bo'yicha ishlar jadallik bilan olib borilmoqda. Xuddi shunday, G'ijduvon tumani respublikada 15 ta tumanlar qatori namuna tajriba tariqasida tanlab olingan va bu davlatimiz rahbarini tegishli farmonlari va qarorlari bilan yangicha, demak, boshqaruv, yangicha tizimga o'tmoqda. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad, demak, birinchi navbatda shu G'ijduvon tumanidagi, demak, tibbiyot tizimidagi struktur o'zgarishlar, ya'ni G'ijduvon tuman tibbiyot birlashmasining bevosita rahbarini bundan keyin to'g'ridan to'g'ri hurmatli vazirimizni o'zi tayinlashi. Farmonda ko'zda tutilgan asosiy vazifalardan G'ijduvon tumanida chorak hissada, yarim hissada yoki 75 hissada ishlovchi xodimlarni bo'lmasligi, ularni barchasini butun bir hissaga o'tkazish hamda kunlik 6 soatlik yuklamasini berish, shu bilan birgalikda tibbiyot xodimlarini manfaatdor qilish, ya'ni o'z o'zidan chorak hissada ishlaydigan hamshiralarni yoki vrachlarni ish birligi bir hissaga ko'tariladigan bo'lsa, bularni oyligi 3-4 barobarga oshishi ko'zda tutilmoqda. Tibbiyot xodimlari belgilangan tartibda amaliy hamda nazariy bilimlari baholanib, ularga, vrachlarimiz hamda hamshiralarimiz uchun maxsus sertifikatlar taqdim qilinadi. Maxsus sertifikatlarni qabul qilinishini o'zi bularga oylik maoshini imkon qadar ko'tarilishiga, xuddi shunday, hududda o'tkaziladigan yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlarini bajaradigan shifokorlarni ham oylik maoshlariga 100 foizgacha ustamalarni to'lanishi, xuddi shu bilan bir qatorda chekka hududlarga tibbiy ko'riklarni tashkil qilinishi yoki profilaktik tadbirlarni amalga oshirilishi, skrininglarni amalga oshirilishi uchun qo'shimcha mablag'lar yoki ayrim holatlarda mutaxassislarimizni e'tiborsizligi natijasida kelib chiqadigan asoratlar, o'lim yoki nogironlik bo'ladigan bo'lsa, o'sha xodimlarga belgilangan tartibda qonunchilik asosida intizomiy jazo, ma'muriy javobgarlik, qolaversa, mehnat shartnomasini belgilangan tartibda bekor qilishgacha bo'lgan tartib ishlab chiqilmoqda. Audio.